Assalomu alaykum. Ushbu videoda siz Android telefoniga 1Win ilovasini qanday o'rnatish va ro'yxatdan o'tishda maxsus promokod orqali bonus olish usulini bilib olasiz. Video tavsif ichida ikkita foydali havola joylashtirilgan. Birinchi havola sizni 1Win rasmiy platformasiga olib boradi. Ikkinchi havola orqali esa mobil ilovani telefoningizga yuklab olishingiz mumkin. Havolani oching, ilova faylini yuklab oling va o'rnatishni boshlang. Ilova zamonaviy Android qurilmalarida barqaror ishlaydi va foydalanish uchun juda qulay interfeysga ega. Ayrim telefonlarda xavfsizlik sozlamalari sababli noma'lum manbalardan o'rnatishga ruxsat berish talab qilinishi mumkin. Bu oddiy va xavfsiz jarayon hisoblanadi. O'rnatish yakunlangach, ilovani ishga tushiring yoki sayt orqali yangi akkaunt yarating. Ro'yxatdan o'tish vaqtida barcha kerakli ma'lumotlarni kiriting. Qo'shimcha bonusga ega bo'lish uchun maxsus promokodni yozishni unutmang. Top Gift 600. Mazkur promokod yordamida siz birinchi to'rtta depozit uchun 600% gacha xush kelibsiz bonusini qo'lga kiritishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Yangi videolarda yana uchrashguncha.